o'tib borayotgan hafta yakunlari bilan tanishing tizimda ayni paytda yirik loyiha ikki ming yigirma birinchi ikki ming yigirma ikkinchi yillarda respublika magistral gaz uzatish tizimini modernizatsiya qilish va samaradorligini oshirish dasturi amalga oshirilmoqda uning doirasida uch yuz o'n besh kilometr magistral gaz quvuri qurish ko'zda tutilgan gazli kogon magistral gaz quvuri bo'ylab barpo etilayotgan uzunligi bir yuz qirq kilometr bo'lgan yangi tarmoqda shu kunlarda montaj ishlarining so'nggi bosqichi davom ettirilmoqda diyor yangiliklari dasturida efirga uzatilgan lavhada shu xususida so'z boradi gazoprovodimizning to'qson olti kilometrda barcha ishlar tugatilib e, sinov ishlari olib borilmoqda 64 to'rt kilometri sinov bo'lgan e, 32 ikki kilometri ikkinchi etap sifatida sinovdan o'tish jarayonida turibdi hafta davomida muhandislik inshootlarida qator tadbirlar amalga oshirildi xususan tuley magistral gaz quvurlari boshqarmasining gaz haydash agregatlarida nogermetik kranlar o'rnatilgan bo'lsa gazli magistral gaz quvurlari boshqarmasida gazni havo yordamida sovutish qurilmalari almashtirildi bunday tadbirlar tizimning ishonchliligini mustahkamlashda muhim ahamiyatga ega ikki ming yigirma birinchi yilda jamiyat tarkibiy tuzilmalari tomonidan qanday ishlar amalga oshirildi sarhisob ruktnosida tayyorlanayotgan xabarlarda joriy haftada samarqand g'allaorol va zirabuloq magistral gaz quvurlari boshqarmalarining faoliyatiga nazar tashlandi uztransgaz aksiyadorlik jamiyati erishilgan natijalar bilan to'xtab qolmayi ikki ming yigirma ikkinchi yilda ham katta marralarni ko'zlagan boshqaruv raisining birinchi o'rinbosari o'tkir nuriddinov rejalar haqida ma'lumot berdi fuqaro murojaatlari jamiyat rahbarlarining doimiy diqqat markazida hafta davomida ham boshqaruv raisi o'rinbosarlari departament boshlig'i va ishonchli vakil ishtirokida hududiy bo'linmalarda navbatdagi sayyor qabullar o'tkazildi o'z transgaz fidoyilari ruknining bu haftadagi qahramoni zaung'ur magistral gaz quvurlari boshqarmasining tajribali elektr payvanchisi ruslan kuryazov bo'ldi u tizimda qariyb chorak asrdan buyon halol mehnat qilib jamoada hurmat qozongan mutaxassislardan uztransgaz aksiyadorlik jamiyatining urganch transgaz unitar korxonasi o'quv markazida 6 razryadli elektr payvandchilarning kasb mahoratlari sinovdan o'tkazildi attestatsiyada ularning nazariy va amaliy imkoniyatlari mutaxassislar tomonidan baholandi yuqori natija ko'rsatgan ishchilar esa magistral gaz quvurlarida o'z faoliyatini davom ettiradi